bugun bizlar sizlar bilan ikkinchi darsimizi va bugungi darsda JavaScript script va uning versiyalarini ko'rib o'tamiz <laughs> dars rejasiga keladigan bo'lsak u uch qismdan tashkil topgan bo'ladi darsimizning birinchi qismi JavaScript haqida bo'ladigan bo'lsa darsimizning ikkinchi qismida uning amaliyotda qo'llanilishini ko'rib o'tamiz va darsimizning oxirini JavaScript versiyalarini ko'rib chiqish bilan tugatib olamiz unda keling birinchi bo'lib JavaScript o'zi nima ekanligini bilib olamiz JavaScript bu veb uchun maxsus yuqori darajadagi high level dasturlash tili hisoblanadi high level degani demak dasturlash tili bizga strong abstraction, ya'ni kuchli abstraksiya yordamida murakkab detallarni bilmasdan turib dastur yozish imkoniyatini berar ekan uning yordamida de... html va CSS ni dinamik tarzda o'zgartirish imkoniyati mavjud ekan endi keling javaskriptni hayotiy o'xshatish qilib yanada yaxshiroq tushunib olishga harakat qilamiz agar biz veb sahifamizni avtomobilga o'xshatadigan bo'lsak html bu uning karkas ya'ni ustki qismi bo'lsa CSS uning ko'rinishi ranglarini ifodalar ekan javaskrip esa bu avtomobilimizni harakatga keltiruvchi dasturlash tili hisoblanadi va uning yordamida html va ssslarni dinamik tarzda o'zgartirib borishimiz mumkin bo'ladi yana bir o'xshatish bu veb asoslarini kundalik ishlatadigan tilimizga o'xshatish hisoblanadi agar biz veb asoslarini biz ishlatadigan ingliz tili yoki ona tilimizga o'xshatadigan bo'lsak html bu ot ya'ni noun, css esa sifat ya'ni adjective, JavaScript esa fel ya'ni verb vazifasini bajaradi quyidagi rasmda ko'rishingiz mumkin demak html yordamida biz kontent paragraf ya'ni xatboshi yaratib oldik bu xat boshiga CSS yordamida stillar berdik ya'ni ko'rinishini o'zgartirdik va endi js yordamida bu boshimizga harakat berdik ya'ni bu xat boshini berkitish yoki ekranga chiqarish amallarini bajarishimiz mumkin bo'ladi va albatta JavaScript haqida yanada ko'proq ma'lumotga ega bo'lish uchun quyidagi veb sahifaga o'tib bu yerda demak uning yo'riqnomasini ko'rib chiqib yanada ko'proq ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin bo'ladi va endi darsimizning ikkinchi qismiga o'tamiz va bu JavaScriptning amaliyotda qo'llanilishi demak ko'rishingiz mumkin JavaScript juda ko'p hollarda qo'llanilishi mumkin ekan va ulardan eng mashhuri bu front end development JavaScript yordamida veb sahifaga dinamik ko'rinishda qo'shimchalar qo'shish masalan matn va kontentni o'zgartirish rasmlar o'lchovini o'zgartirish va yana bir qancha imkoniyatlardan foydalanib veb sahifamizdagi kontentni dinamik ko'rinishda o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi undan tashqari js frameworklar yordamida masalan Angular yoki Vue.js veb sayt ishlab chiqish jarayonini ancha tez va oson amalga oshirish imkoniyatini berar ekan keyingi ko'radigan qismimiz bu backend developer, ya'ni backend yozish uchun biz JS dan foydalanishimiz mumkin ekan va bu holda gsga asoslangan Node.js GS texnologiyasi orqali backend, ya'ni server side dasturlashni amalga oshirish imkoniyatimiz mavjud bo'ladi keyingisi mobile application development ya'ni React Native va shunga o'xshash texnologiyalar orqali hybrid ya'ni ios va androidda ham ishlovchi mobil ilovalar yaratish imkoniyati mavjud ekan va oxirgisi bu game development onlayn o'yinlar yaratishda JavaScript ham faol tarzda ishlatilib kelinadi yana bundan tashqari javaskriptning qo'llanish joylari juda ko'p lekin bu yerda biz eng asosiylarini sanab o'tdik mana ko'rishingiz mumkin faqatgina bir JavaScript tilini bilish orqali ham frontend ham bekend mobil ilovalar yaratish va undan tashqari o'yin yaratishga ham ishlatishingiz mumkin ekan va endi darsimizning oxirgi qismi bu JavaScript versiyalari ko'rishingiz mumkin bu bo'limimiz quyidagi ikonkaga ega va o'tgan darsda aytib o'tganimizdek demak bu ikonkaga ega bo'lgan bo'limlar intervyularda ya'ni suhbatlarda tez tez so'rab turiladi va endi birinchi ko'rib chiqadigan narsamiz bu JavaScript va ECMAScript ning farqi demak JavaScript bu umumiy maqsadga yo'naltirilgan scripting til bo'lib ECMAScript tomonidan belgilangan spetsifikatsiyalarga javob beradi boshqacha qilib aytganda ECMAScript scripting til uchun reja ya'ni blueprint standart bo'lsa JavaScript esa bu standartning amalga oshirilishidir endi buni soddaroq qilib tushuntiradigan bo'lsak ECMAScript bizga dasturlash tili qanday bo'lishini aytib beradi ya'ni qanday talablarga javob berish qanday qismlardan tashkil topishi nimalarni qo'llab quvvatlashi JavaScript esa shu standartlarga javob beruvchi dasturlash tili hisoblanar ekan demak bu ikkisining farqini bilib oldik qisqa qilib aytganda ECMAScript bu standart JavaScript esa bu standartga javob beruvchi dasturlash tili hisoblanadi endi keling JavaScriptga ke tegishli bo'lgan kichik bir tarixni ko'rib o'tamiz va bu yerda ko'rishingiz mumkin 94 yildan 2018 yilgacha JavaScriptga tegishli bo'lgan demak qismlarni ko'rib o'tishimiz mumkin bo'ladi to'qson to'rtinchi yili netskape veb brauzeri taqdim etilgan va yana bir narsani bilishingiz kerak netscape bu javascriptni qo'llab quvvatlovchi birinchi veb brauzer hisoblanadi to'qson beshinchi yilda esa brendon iyk javaskript tilini netska uchun yaratadi va xuddi shu yili netskape ipoga chiqadi bu haqida chuqur gaplashishimiz shart emas va xuddi shu yilni o'zida esa microsoft kompaniyasi internet explorer brauzerini yaratadi va bir yildan keyin 96 yili opera brauzeri ishga tushiriladi 97 yili esa endi ECMAScript standarti taqdim etiladi 98 yilga kelib ECMAScript 2 taqdim etiladi va xuddi shu yilning o'zida Mozilla firefox brauzeri ham yaratiladi 99 yilga kelib ES3 standarti taqdim etilib va endi bu standartda regular expression va tradekechlarni qo'llab quvvatlashni boshlaydi 2000-yilda 2008 ikki ming sakkizinchi yilgacha ekmasrip ustida ish olib boriladi lekin komitetdagilarning fikri bir biriga to'g'ri kelmaganligi uchun bu ECMAScript versiyasi tashlab ketiladi lekin xuddi shu vaqtni o'zida firefox apple Safari, google Chrome brauzerlari taqdim etiladi va undan tashqari bu vaqt davomida Web tillari ancha rivojlanib html 5 ham ommaga taqdim etiladi 2009 yilga kelib ES5 yordamida strict mode, JSON support va array va stringlar uchun ko'pgina metodlar qo'shiladi va xuddi shu yilning o'zida demak Node.js taqdim etilib endi JavaScriptni brauzerdan tashqarida operatsion tizimda ishga tushirish imkoniyati paydo bo'ladi 2010 yilga kelib AngularJS taqdim etiladi 2011 yilda esa es 51 taqdim etilib endi bu standartga javob beruvchi JavaScript dasturlash tili emas, hamma zamonaviy brauzerlar tomonidan qo'llab quvvatlanadi 2013 yilga kelib ReactJS taqdim etilgan bo'lsa xuddi shu yilning o'zida ElectronJS framework taqdim etilib endi uning yordamida operatsion tizimlarga ham dastur yaratish imkoniyati paydo bo'ladi 1 yildan so'ng Vue.js taqdim etiladi va endi 2015 yilda esa ES6 taqdim etilib endi bu standartdi demak Let, cons va yana bir qancha qo'shimchalar qo'shiladi 2016 yilga kelib ES7 o'zi bilan yana bir qancha qo'shimchalar olib keladi es 8 2017 yilda taqdim etilib bu ham demak JavaScript dasturlash tiliga qo'shimchalar olib kiradi va 2018 yili yana bir yangi versiya ES2018 taqdim etilib endi bu yerda ham yana qo'shimchalar qo'shilganini ko'rishingiz mumkin siz bu tarixni yotib olishingiz shart emas asosiysi demak ikki ming to'qqizinchi yili es besh qo'shilishi va uning yordamida demak massivlar uchun metodlar qo'shilganini ko'rishimiz mumkin va ikkinchisi bu ikki ming o'n beshinchi yilga bo'lgan o'zgarish va bu yerda endi let cons va yana bir qancha o'zgarish bo'lganini bilib olsangiz kifoya qiladi va suhbatlarda ham asosan shu ikki yildagi o'zgarishlarni so'rab turishadi demak tarixga qisqacha nazar solib oldik endi esa JavaScript versiyalarini yanada yaxshiroq bilish uchun quyidagi veb sahifaga o'tib mana ko'rishingiz mumkin har bir yilga to'g'ri kelgan ECMAScript standartlari va bu yerga o'tib nima qo'shilganlarini mana ko'rib bilib chiqishingiz mumkin bo'ladi va endi darsimizning oxirida juda ko'plar adashadigan bir qismga to'xtalib o'tamiz va bu JavaScript va java dasturlash tilini o'zaro bog'liqligini ko'rib chiqishimiz kerak JavaScript va java umuman bir biriga bog'liq bo'lmagan til hisoblanadi JavaScript Netscape ning java apletlarni qo'llab quvvatlashdan kelib chiqqan esingizda bo'lsa JavaScript Netscape brauzeri uchun yaratilgan edi va o'sha paytda java apletlari netskada ishlatilib kelinar edi java aplet degani bu java dasturlash tilida yozilgan brauzer uchun dasturni tushunsak bo'ladi ko'plar bu nomlashni ya'ni javascript deb nomlashni marketing yurish deb ham atashadi va shu orqali o'sha davrda juda mashhur bo'lgan java dasturlash tilidan foydalanib e'tibor tortishga urinishgan deb aytiladi demak javascriptni java deb nomlashdan maqsad o'sha paytda mashhur bo'lgan java dan foydalanib mashhurlikka erish hisoblangan lekin bu haqda turli xil fikrlar mavjud va bu haqda aniq bir faktga ega emasmiz demak darsimizni shu qismda tugatsak bo'ladi mana ko'rishingiz mumkin bugungi darsda javascript haqida uning qo'llanilishi va javascript versiyalarini ko'rib o'tdik endi esa keyingi darsda javascript dasturlash tilidan foydalanib salom dunyo dasturimizni yaratib olamiz